Bugun o'zbek jurnalistikasi va san'ati og'ir judolikka uchradi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, taniqli suxandon va san'atkor Shuhrat Qayyumov 51 yoshida vafot etdi. Ma'lumotlarga ko'ra, marhumning o'limiga yurak xuruji sabab bo'lgan. Shuhrat Qayyumov 1969-yilda tavallud topgan. U uzoq yillar davomida O'zbekiston teleradio kanalida Assalom O'zbekiston, Axborot, Ohangrabo ko'rsatuvlarida ishtirok etgan. Ko'plab konsert dasturlarida boshlovchilik qilgan. Ayniqsa uning diltortar taronalari ko'plab muxlislar qalbini zabt etgan edi. Marhum Shuhrat Qayyumovning oila a'zolariga chuqur ta'ziya izhor qilamiz.